Zaporoj dedinglar, mahallada o'tirib tema qiladigan Zaporoj topib qo'ydim sizlarga. Ko'rib turgan Zaporojimiz 1990-yil ishlab chiqarilgan bo'lib, probegi 70 ming kilometr yurgan. Salonni holatlarini ko'rsanglar bo'ladi. Ruliga ahamiyat beringlar. Ruli Yalta rul ekan, O'zbekistonda bitta dona ekan. Xo'p, bu mashina sotib oladigan bo'lsanglar, zavodskoy sizga qo'shib berishar ekan. Xo'p, mashinani o'ziga keladigan bo'lsak, mashina suyagi butun, kraskasi top-toza, polni shumka qilingan. Umuman chiragan joyi yo'q. Narxiga keladigan bo'lsak, 2000 AQSh dollar so'rayaptilar, o'tib beradigan joylari bor ekan. Bemalol telefon qilib murojaat qilsanglar bo'ladi. Rahmat.